uydirilgan din va qur'ondagi din yigirma to'qqizinchi bob yahud va nasoralardan ibrat olish qur'onda o'tgan ummatlarning adashuvlari bizlarga ibrat o'laroq bayon etiladi bu ummatlardan bugungacha mavjud bo'lgan yahudiy va xristian jamiyatlarni ko'rsak ulardagi xatolar o'zaro o'xshash ekanini payqaymiz asosiy o'xshash xatolar quyidagilar payg'ambar va din peshvolarini haddan ziyod ulug'lash ollohning kitobi yonida boshqa kitoblar ijod etish ollohning tavhid dinida mazhablarga parchalanish cherkov papalari va mazhab kattalari xalqlarning o'z ona tilida ibodat qilishiga qarshi chiqishi kitob bosib chiqarish va matbaani taqiqlashi xristianlarda din nomidagi qoloqliklarga misoldir buni xristian din peshvosining quyidagi so'zlaridan ham anglashimiz mumkin iqtibos matbaaning ixtiro etilishi bilan kitoblar ko'paydi bilim ta'lim o'sdi bu rost ammo ayni paytda odamlar fikrida ham turli ixtiloflar chiqqani ham haqiqat cherkov tarafidan o'rgatib kelingan ming yillik iymon va aqida asoslarimiz haqida turli bo'lmag'ur fikrlar tarqatish va o'zboshimcha savollar berish boshlandi din kitoblarini o'qiydi tushunadi o'zi bilgan tilda ibodat qiladi oxiri din peshvolariga ehtiyoj bormi o'zi degan masalani ko'tarib chiqishadi agar har kim o'zi bilgan tilda va o'zi tushunganicha tangriga ibodat qilishni boshlasa bu dinimiz ulamolariga nisbatan ulkan zarar bo'ladi din asoslarini faqat din peshvolaridan boshqa hech kim bilmasligi shart bu doim shunday bo'lib qolishi shart iqtibos tugadi bu iqtibosni muallifi ilhon arsel to'plimsal gerliklarimiznin sorumlulari din odamlari degan turkcha kitob bu iqtibosni keltirgan bu iqtibosni muallifi ilhon arsel o'zi ateist ammo mavzuga doir to'g'ri tarixiy ma'lumotni keltirgan noto'g'ri ma'lumot shunda din peshvolari tanqidi nohaqlik bilan din tanqidiga aylantiriladi xristianlikda ilmiy taraqqiyot yo'liga doim to'siq bo'lib kelgan va uni yuz yillarga kechiktirgan o'zaro mazhab urushlaridan yer yuzini qon ko'liga botirgan cherkov papalari xalq ustida o'rnatgan tahakkumini yo'qotmaslik uchun matbaaga bosmaxonaga kitobga ona tilida ibodatga qarshi chiqib kelgan aforuz indulgensiya inkvizitsiya kabi muassasalar bilan xalqqa qon qustirgan hatto bandaning gunohlarini kechirish ham o'z ixtiyorida ekanini iddo eytib kelgan doim o'sha cherkov şey edi musulmonlar bugun yahud va nosorilarning xato va zalolatini juda yaxshi aniqlab o'ta o'rinli tanqid qilishadi biroq afsuski bu musulmonlarning ko'pchiligi islom dunyosida qurondan uzoqlashish va ochiq shirklarni tanqid qilishga kelganda ayni jasorat va basiratni ko'rsat olmaydi allohga hamdlar bo'lsinki e'tiqodimizga xristianlikdagi kabi taslis ya'ni ota o'g'il ruh degan uchlik kabi shirklar kirib qolmagan biroq islom deya taqdim etilgan bugungi dindagi ko'pchilik amallar ichiga uydirmalar kirib qolgan bu haqiqat anam surasi yuz ellik to'rtinchi oyat arof surasi yuz qirq beshinchi oyatlardan shuni o'rganamizki o'z vaqtida tavrotda ham xuddi qur'ondagi kabi barcha narsa mufassal qilingan edi tavsilan likulli shay şey deyiladi oyatda demakki yahudiylar ham mufassal kitob qo'llarida turib uning yonida mishna yahudiycha hadis gemara ya'ni sunnat va fiqh nomli rivoyatga suyangan ilovalar bilan adashuvga ketishgan mishna va gemara haqida eng boshlang'ich ma'lumotlarni o'rganib ko'ring yahudlar o'z dinini buzishda kirib chiqqan ko'chalari yozgan kitoblari hatto ularga uydirgan nomlari ham xuddi bizdagi rivoyatchi va mazhabchilar bilan ayni ekanini ko'rasiz holbuki yahudlarga tavratda dinlari mufassal qilib berilgan edi qur'onga ko'ra yahudiylar tavrotdan xristianlar injildan o'zlari uchun hukm chiqarishadi qur'oni karimda moida surasi qirq to'rtinchi oyatda shunday deyiladi albatta biz tavrotni hidoyat va nurni o'z ichiga olgan holda nozil qilganmiz bo'ysungan payg'ambarlar ilohiy ilm egalari va donishmandlar o'zlariga ollohning kitobi omonat qo'yilgani sababli yahudiylarga u bilan ya'ni tavrot bilan hukm qiladilar moida surasi qirq oltinchi qirq yettinchi oyatlarda injilni berdik injil ahli unda olloh nozil qilgan narsalar bilan hukm qilsinlar deyiladi xristianlikda ota o'g'il masalasi xristianlikdagi eng asosiy adashuv bo'lmish iso xudoni o'g'li degan zalolatni ko'rib chiqaylik birinchidan bugungi mavjud injillar orasidagi eng eski nusxalari ham lotincha ya'ni asl nozil bo'lgan tildagi injil emas asl nozil bo'lgan tildagi injil hozir mavjud emas originalda nima deyilganlarini bilish imkonsiz bo'lgan kalimalar lotinchada ota va o'g'il deya o'girilgan biroq bu lotincha tarjimalarda ham o'g'il kalimasi birgina iso alayhissalom uchun emas xudoning barcha suygan qullari uchun ishlatiladi ota kalimasi ham birgina iso alayhissalomning otasi ma'nosida emas barcha qullarning otasi ma'nosida keladi masalan matto injili beshinchi bob qirq beshinchi jumla shunda siz osmondagi otangizning o'g'illari bo'lasizlar yoki yohanna injili yigirmanchi bob o'n yettinchi jumla men o'z otam va sizlarning otangizning o'z xudoyim va sizlarning xudoyingizning huzuriga chiqib ketyapman ya'ni bugungi injil tarjimalarining hech biridan xudoni o'g'li xudo iso degan narsani topib bo'lmaydi chunki bu ibora barcha odamlar uchun ishlatilgani uning bir majoziy ma'noda ekanini ko'rsatadi eng ma'qul ehtimol shuki injil originalida qul banda ma'nosiga yaqin bir kalima lotinchaga o'g'il deb yaratuvchi ma'nosiga yaqin bir kalima esa ota deb o'girilgan bu eng ma'qul ehtimol bugungi injil tarjimalarini tekshirib ko'rishni o'ziyoq tarjima orqali dinni buzishga misol bo'la oladi xristian olamida eng ko'p tarqalgan inglizcha tarjimalardan keltiramiz birinchi qirol jeymes versiyasi eng eski tarjima o'zbekchasi iso dedi sen xudoning o'g'liga ishonasanmi inglizchasi he said unto him dost thou on the son of god son of god xudoning o'g'li degan joyi ikkinchi misol the bible in basic english degan versiyadagi bibliya u joyda deyiladi iso dedi sen odam o'g'liga ishonasanmi bu versiyada odam o'g'liga deyilmoqda inglizchasiga of man son of man ins, uh, inson o'g'li odam o'g'li bu versiyada bunday davom etamiz uchinchi versiyada iso dedi sen odamga ishonasanmi bu common english bible degan bibliyani versiyasida inglizchasiga qaraymiz Uh, Jesus said, do you believe in the human one?" sen odamga ishonasanmi deyilgani bu endi uchinchi versiya bo'lyapti to'rtinchisi rabbi meli ha moshiah dedi bin odamga iymoning bormi bu Orthodox Jewish Bible degan yani, uh, bibliyani versiyasida inglizchasiga qaraymiz said, "Do you do you have emuna emuna imon demak ya'ni fays qavs ichida fays deb berilgan indi ben ha adam bu odam ben ha adam ibn odam deyilgan xullas mana shu to'rtta versiya birida xudoning o'g'liga deyilganmi birida de, xudoning o'g'liga ishonasanmi deyilgan ikkinchisida de, odam o'g'liga ishonasanmi deyilgan uchinchisida de, odamga ishonasanmi deyilgan ya'ni inson ma'nosida to'rtinchi ibn odamga ishonasanmi iymoning bormi deyilgan bu keltirilgan jumla yohanna injili to'qqizinchi bob o'ttiz beshinchi jumla bundan tashqari bu ota va o'g'il iborasi tarjimalarida chalkashlik borligini matto injilining quyidagi satridan ham yaqqol ko'rish mumkin yer yuzida hech kimni o'zingizga ota deb ham atamanglar chunki sizning birgina otangiz bor u ham bo'lsa samoviy otangizdir matto injili yigirma uchinchi bob to'qqizinchi jumla hamma mə ayb mazhab kattalarida yer yuzida hech kimni ota deb atamanglar deya o'girilgan jumlaning originali noma'lum holbuki ota har kimning o'z biologik otasiga xitob etadigani ism bu xitobni ollohdan boshqa hech kimga hatto o'z biologik otasiga ham atashdan man etilishi originalda ota emasligini ko'rsatadi oldin ham aytganimizdek bu yerda ota deya tarjima etilgan kalimaning originalida ollohga xos bir yaratuvchi yoki rizq beruvchi yoki shunga o'xshash bir kalima bo'lgan biroq ota shaklida o'girilgan ammo tarjimadagi xatolar aslida muammoning asl sababi emas chunki bu kalimalar injilda nafaqat iso alayhissalom balki boshqa har qanday inson uchun ishlatiladi buni tekshirgan har qanday obyektiv o'rganuvchi ular majoziy ma'noda ekanini osonlikcha anglaydi xristianlikdagi ba'zi insofli toifalar ushbu qanotda bugungi katolik va pravoslav mazhab kattalari xudoning o'g'li iborasi barcha insonlar uchun ishlatilganda majoziy ma'noda iso alayhissalom uchun esa haqiqiy ma'noda degan e'tiqodda isoni xudoning o'g'li deya e'lon qilinishidagi birinchi aybdor katolik va pravoslav mazhab kattalari iso alayhissalomga ergashgan asl xristianlik bu mazhablardan iborat emas yuz yillardan buyon isoning dinini poplardan o'rganib kelishdi musulmonlar ham o'z dinini turli sunniy va shii mazhablariga taslim etgach qanchalik asldan uzoqlashgan bo'lsa xristianlar ham katolik va pravoslav poplariga taslim etgach topgan oqibati yanada ayanchli chunki mavjud injillarning originali yo'q qur'onning esa alhamdulillahi robbil alamin originali qo'limizda istagan paytda unga qaytib indirilgan din bilan uydirilgan dinni ajratib farqlay olamiz olish imkonimiz bor kamida xristian ummatini adashtirish metodlarini tekshirganimizda xuddi dinimizdagi mazhablarga o'xshashligini ko'ramiz mavjud injil har qancha xato tarjimalarga qaramay bir chetga chiqarilgan cherkovning rasmiy talqini ustun qo'yilgan ya'ni injil emas injilning cherkov rasmiy talqini ustun qo'yilgan cherkov degani bu rohiblar toifasi ekanini unutmaylik iso alayhissalomni o'limga hukm etganlar ham xuddi shu rohiblar kabi yahudiy din peshvolari edi musulmonlardagi dinga ilova qo'shganlar esa hadis imomi mazhab imomi nomli qahramonlar biz iso alayhissalomni o'ldirmoqchi bo'lgan yahud ahborlariyu iso alayhissalomni ilohlashtirgan pavel ya'ni saynt Paul kabilarning fitnalarini juda tez aniqlay olamiz ammo buxoriy kabi uydirma hadis to'plovchilar yoki shofiiy kabi mazhab kattalardan so'z ketdimi ulu ularni ulug'lashdan negadir voz kecholmaymiz ortidan esa nega xristianlar saynt polga aldanib yuribdi yoki nega musaviylar qatlomchi axborlarga ergashib yuribdi deb hayron bo'lamiz aslida tarix bir qator nozik farqlari bilan to'liq takrorlardan iborat shu bois o'tmishdagi qavmlardan olinmagan ibratlar faqat balo va halokatga olib boraveradi dinga eng katta zararni yetkazgan ahbor rohib va mulla deya tanilgan din peshvolari o'tmishda qanday bo'lsa bugun ham xuddi shunday dinga eng katta zarar beruvchilar soxtakor din peshvonlari <laughs> ular ollohni qo'yib ahbor va rohiblarini hamda masih ibni maryamni rab qilib oldilar holbuki yagona ilohga qullik etishdan boshqa hech narsaga buyurilmagan edilar undan yagona ilohdan o'zga iloh yo'q u ularning qo'shgan shirklaridan pokdir munazzahdir Tavba surasi 31 oyat ey iymon keltirganlar yahud va nasoro din peshvolarining aksariyati xalqning mollarini nohaq yeydi va Allohning haq yo'lidan to'sadi Tavba surasi 34 oyat afsuski ko'pchilik musulmon bu oyatlarni go'yo o'ziga taalluqi yo'qdey tinglaydi alloh bizga o'tmishdagi qavmlardan xabar bermoqda toki biz ham ularning xatosini takrorlamaylik xo'sh biz bu xatolardan saqlanyapmizmi omondamizmi degan muhim xulosani chiqarganlar ko'p emas bugun shuni ko'rib turibmizki o'tmish ummatlardagi mazkur xatolar bizda birma bir takrorlangan xristianlarda poplar qanday qilib yangi diniy hukmlar paydo qilgan bo'lsa musulmonlarda ham imomlar mullalar turli fatvo ijtihod, mazhab imzoli uydirmalar orqali dinda yo'q hukmlar ijod etishgan ya'ni yolg'iz ollohga xos bo'lgan dinda hukm qo'yish vakolati din peshvosi ixtiyoriga topshirilgan xristianlar o'z katolik protestant va boshqa rohiblarni qanday qilib oppoq va pokiza chiqarishga urinsa ulardagi avliyolik va ustunlik hikoyalarini gapirib oqlamoqchi bo'lsa bizdagilar ham hadis va mazhab imomlarini xuddi shunday avliyo va karomat hikoyalari bilan oppoq va pokiza ko'rsatishga urinishadi o'z moddiy manfaatlari uchun dinni qanday suiiste'mol etishgani haqida janubiy afrikalik rohib Desmond tutu nobel mukofoti sovrindori shularni yozadi missioner sifatida janubiy afrikaga kelganlarida ki tuproq bizda injil ularda edi so'ng bizga ko'zni yumib duo qilaylik deyishdi ko'zimizni ochganimizda esa injil bizda tuproqlarimiz ularda edi ba'zi ahbor va ruhbonlar ya'ni yahud va nosoro din peshvolari din nomidan xalqni molini nohaqlik bilan yeyotgan bo'lsa bizdagi shayx piru va muftiy va mullayu qoraakalar ham ulardan aslo qolishmaydi bunday mashhum dahshatli manzarada ham musaviylar ham xristianlar hamda biz musulmonlar uchun ko'plab ibratlar bor bu uchov din toki o'zlaridagi mazhab va mazhab peshvolarini bir chetga uloqtirmas ekan dinlarini haqiqiy ma'nosini qamray olmaydi avvalo mazhablar uydirgan barcha izohlar barcha mishnalar barcha talmudlar falonchi maktublari falonchi hadislari falonchi rivoyatlarini bir chetga uloqtirib ilohiy kitobni ilohiy kitobning o'zidan o'rganishga kirishmog'i lozim qur'onning originali qo'limizda ekan bu borada to'g'ri yechim topish ehtimoli bizda yuqori musaviy va isoviylarga nisbatan musaviy va isoviylar ham ayni metod orqali olloh istagan original dinga yaqinlasha oladi degan fikrdamiz afsuski bugun din deya o'rgatilayotgan ta'limotlar na musaviylikdagi tavrat na isoviylikdagi injil na musulmonlikdagi qur'ondir mazhablar va azizlar avliyolar ahborlarning kitoblari hadislar va rivoyatlar majmuasi ming afsuslar bo'lsinki ollohning kitobidan ustun maqomga chiqarib qo'yilgan bu uch dindagi qoloqliklarning tamal sababi ham bir xil inson uydirmalariga ilohiy vahiy libosi kiydirilgan va haqiqiy vahiy bo'lmish ollohning kitobiga teng maqomga hatto undanda ustun darajaga chiqarilgan dinlardagi suiiste'molning mushtarak mexanizmi ilohiy kitoblarda yozilgan ochiq ravshan haqiqatlarni ming bir turli talqin orqali yashirish va kalimalarning asl ma'nosidan burishdan iborat ular kalimalarni asl ma'nolaridan buradi kalimalarda eslatma qilib berilgandan nasiba olishni unutdilar moida surasi o'n uchinchi oyat ularda bir guruh bor ular ollohning kalomini eshitadi so'ngra uni anglab yetgach bilib turib asl ma'nosidan buradi baqara surasi yetmish beshinchi oyat tavrat va injilda payg'ambarimizga ishoratlar musoviy va xristianlarning o'z dinlarida sodir etgan tahrifotlariga ya'ni din buzarliklariga yana bir misol tavrot va injilda payg'ambarimizni bashorat va ta'rif etuvchi oyatlarni turli talqin va manipulyatsiyalar orqali aslidan boshqa ma'nolarga burishi bugungi mavjud tavrot va injilda tasvid etish mumkin bo'lgan payg'ambarimizga ishorat etilgani ehtimol oyatlarni ko'rib chiqaylik barcha xalqlarni titrataman ularning xazinasi hamadasi shu yerga keltiriladi sarvari olam aytmoqda o'shanda men mana shu ma'badni hashamat bilan boy qilaman sarvari olamning kalomi shudir kumush meniki oltin ham menikidir sarvari olam aytmoqda bu ma'badning keyingi shuhrati oldingisidan ham ulug'roq bo'ladi sarvari olamning kalomi shudir mana shu yerda tinchlik shalom ato qilaman bu tavrati haggey 2 bob yettinchi va to'qqizinchi jumlalar o'zbekcha şey tarjimani men uz gad nuqta kom saytidan oldim ya'ni tarjima meniki emas matndagi hemada kalimasi eski ibroniychada ha mim dol o'zagidan olingan qur'onda iso alayhissalom o'z qavmiga ismi ahmad bo'lgan bir rasul kelishini aytganini o'qiganmiz sof surasi oltinchi oyatda ahmad kalimasi maqtalgan degan ma'noni beradi ya'ni iso alayhissalomdan keyingi keladigan ahmad ismli rasul xulqida va fe'llarida maqtalgan sifatlarga ega yoki maqtalgan sifatlar sari eltuvchi boshlovchi yo'l ko'rsatuvchi ma'nosidagi muhammad ismi ekani ehtimoli yuqori bu masalada abdul ahad dovud shularni yozadi ahmad kalimasi ibroniychadagi hamda kalimasining o'zgarmagan sof arab tilidagi shaklidir muhammad ismi bilan ayni ma'noni bildiradi eski yunoncha yozilganda yohanno injilida ham klassik yunon tiliga tamoman yot bo'lgan parakletos ismi ishlatiladi aslida ahmad muhammad kalimalarining tarjimasi bo'lgan madh etuvchi oliy shan va shon sari boshlovchi ko'p hamd aytuvchi ma'nolari jamlangan parakletos kalimasi iso alayhissalom qavmining aramiy tilidagi himda va hamida so'zlarining yunoncha shakli ekani quvvatli ehtimoldir ya'ni har ehtimolda ham bu kalimaning ma'nosi payg'ambarimizning ismi bilan ayni ma'nodagi kalimalardir shalom kalimasiga kelsak bu kalima ham salom islom bilan ayni mosdar o'zak va ma'noga ega semit tillaridan xabari bor har kim shalom va salom islom kalimalari tinchlik ma'nosida ekanini biladi isodan keyin kelib yakka xudoga chaqirgan kim edi agar meni sevsangizlar amrlarimga amal qilinglar men otamga murojaat qilaman va u toabad sizlar bilan qoladigan boshqa yupatuvchini parakletosni yuboradi yohanno injili o'n to'rtinchi bob o'n beshinchi o'n oltinchi jumlalar ammo sizlarga haqiqatni aytaman mening ketishim siz uchun foydalidir agar men ketmasam yupatuvchi ya'ni parakletos oldingizga kelmaydi agarda ketsam uni oldingizga yuboraman u esa kelib gunoh adolat va hukm xususida dunyoning xato qilganini fosh qiladi yohanno injili o'n oltinchi bob yettinchi sakkizinchi jumlalar men masih emasman deb ochiq tan oldi u inkor etmadi yana undan bo'lmasa ilyos payg'ambarmisan deb so'radilar yo'q dedi u o'sha payg'ambarmisan deb savol berdilar u yana yo'q deb javob berdi yohanno injili birinchi bob yigirmanchi yigirma ikkinchi jumlalar ko'rib turibmizki injilda iso alayhissalomdan keyin yana biri haqida so'z yuritiladi shu bilan birga iso bu so'nggi payg'ambar boshqa payg'ambar kelmaydi degan gap ham hech qayerda yo'q yuhanno injili birinchi bob yigirmanchi yigirma ikkinchi jumlalarda esa insonlar ilyos va isodan tashqari yana bir payg'ambar kutishayotganini ko'ramiz xo'p iso alayhissalomdan keyin kelib insonlarga ollohni tanitgan ollohga chaqirgan kim bor tarixga murojaat etsak shuni ko'ramizki muhammad alayhissalomdan boshqa birorta ism yo'q shunga qaramasdan injilda iso alayhissalom o'zidan keyin keladigan yani parakletos ismi muhammad bilan ayni ekani tasodif bo'lishi mumkinmi yohanna injilida kelgan Parakletos bu muqaddas ruh yoki jabroil degan talqinlarni tanqid etgan professor doktor moris bukay parakletosdan murod iso salomdan keyin keladigan bashar ekanini aytadi Iqtibos. bu yerda olg'a surilgan dunyoning xato qilganini fosh qilish ishi aslo muqaddas ruhga taalluqli ishlardan emas chunki muqaddas ruhning ishi faqat ilhom ya'ni payg'ambarga vahiy yetkazish bilan cheklanadi aksincha original yunoncha matndagi dunyoni fosh qilish mafhumi parakletosning ochiq ravshan bir qator moddiy xususiyatlari borligini isbotlaydi ya'ni bir qator dunyoviy ishlarni ro'yobga chiqarish uchun ham barcha insoniyat bilan teng bashariy o'lchovdagi masalan eshitish va gapirish sifatlariga ega bo'lish taqozo etiladi shu bois dunyoni fosh qilish ishini muqaddas ruhga bog'lash asossiz yohannam matnidagi parakletos bu xuddi iso alayhissalom kabi eshitish va gapirish qobiliyatiga ega bir bashar ekani g'oyat mantiqiy xulosa demak iso alayhissalom o'zidan keyin yer yuziga boshqa bir inson yuborilishini xabar bermoqda yuhannoga ko'ra esa uning missiyasi bir so'z bilan aytganda ollohning kalomini eshitib uning risolatini insoniyatga yetkazuvchi bir payg'ambar missiyasi ekani bildirilmoqda xullas parakletos bu muqaddas ruh degan talqin tamoman keyinchalik qo'shilgan ilovalardan kelib chiqqan ilovaning maqsadi iso alayhissalomdan so'ng boshqa bir payg'ambar keladi degan mujdaning asl ma'nosini buzishdir chunki bu mujdaga ishonilsa iso alayhissalom bu eng so'nggisi degan xristian jamoatlarining e'tiqodiga shubha uyg'onadi bu moris bukayning tavrot injillar va qur'oni karim va ilm asaridan iqtibos edi soxta va haqiqiy payg'ambarlar muhammad alayhissalomni haqiqiy payg'ambarmi yoki soxta payg'ambarmi deya hanuz shubhada bo'lgan xristianlar isoning injildagi ushbu o'lchovini tatbiq etsalar haqiqatga yetishadi soxta payg'ambarlardan ehtiyot bo'linglar ular sizning oldingizga qo'y kiyimida keladi lekin ichlarida yirtqich bo'rilar bo'ladi ularni mevalaridan bilib olasizlar tikanakdan uzum yoki yantoqdan anjir terisharmikan har bir yaxshi daraxt yaxshi meva beradi yomon daraxt yomon meva beradi yaxshi daraxt yomon meva berolmas yomon daraxt yaxshi meva berolmas yaxshi meva bermaydigan har bir daraxt esa kesilib olovga uloqtiriladi shunday qilib soxta payg'ambarlarni mevalaridan bilib olasizlar matto injili yettinchi bob o'n beshinchi yigirmanchi jumlalar ko'rib turganimizdek iso alayhissalom payg'ambarlikni davo qilganlarni tanib olish uchun ushbu o'lchovni beradi bergan mevasiga qarang ya'ni sodiqul amin bilan kazzob orasidagi farqi faoliyatining natijasiga ko'ra bilinadi mabodo o'zidan keyin hech qanday payg'ambar kelmaydigan bo'lsa bo'lsayedi iso alayhissalom mendan keyin boshqa payg'ambar kelmaydi kimki payg'ambarlikni davo qilsa u yolg'onchidir deya bu masalaga avval boshdanoq nuqta qo'ygan bo'lardi iso alayhissalom bergan haqiqiy va soxta payg'ambarni ajratish o'lchovining o'ziyoq iso alayhissalomdan keyin payg'ambar kelishiga dalil bo'ladi iso alayhissalomdan keyin payg'ambar kelishi esa muhammad alayhisalomning payg'ambarligiga dalil bo'ladi zero iso alayhisalomdan keyin Allohga iymon keltiruvchi ki, yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytaruvchi ummatning vujudga kelishi faqatgina muhammad ibn abdullohning nubuvati samarasi insoniyat tarixidagi eng muazzam bir mevasidir eslang iso ibn maryam degan edi ey bani isroil haqiqatan men sizlarga Allohning elchisiman o'zimdan oldingi tavrotni tasdiqlaguvchi va o'zimdan keyin keladigan ahmad ismli bir rasul haqida xushxabar beruvchiman sof surasi oltinchi oyat bunchalar ochiq tarixiy dalillar va tavrotdagi injildagi yaqqol ishoratlarga qaramay tavrot va injildagi tasdiqlangan haqiqatlarni yashirish uchun yahudiy va nasroniy din peshvolari hanuz kim o'zar poygada injilda tarifi bo'lmagan katolik pravoslav mazhablari rimda o'tirgan papa moskvadagi patriarxlarning fatvolari afsuski oddiy xalq nazdida tavrot va injildagi haqiqatlardan ham muhimroq biz bu katolik va pravoslav mazhabi uydirmalariga papa va patriarxlarning yo'ldan ozdiruvchi zalolatlariga qarshi tanqidlar qilamiz ularni qoralaymiz ammo qur'onda yo'q bo'lgan sunniy va shiya mazhablarini hadislarni mazhab imomlarini yo'ldan ozdiruvchi zalolatlarni tilga olgimiz kelmaydi iso alayhissalom katolik bo'lganmi yoki pravoslavmi deya o'rinli savollar beramiz ammo muhammad alayhissalom sunniy bo'lganmi shiyami yoki hanafiymi yoki sufiymi kabi savollardan qochamiz qanidi boshqalardagi qusurlarni nihoyatda aniq ko'rgan aql farosatimizni o'z qusurlarimizni ko'rish va ularni qo'rqmay tan olish uchun ham ishlata olsak